Assalomu alaykum azizlarim. Bugun sizlar bilan eng sevimli g'azalimdan birini bo'lishkim keldi. Yig'lab o'tdim bu dunyodan, nomehribonlardan dod. Ag'yorlarim keltirgan jabru jafolardan dod. Ne mashaqqatlar chekmadim, lek ishqimdan kechmadim, ishq neligin bilmagan ul bevafolardan dod. Bag'rim qonga, ko'zim yoshga to'ldirgan ey bandalar, Alloh bordur falakda nomusulmonlardan dod. Ulug'man deb jabr qilgan menday bir mushtipariga ikki jahon sarson bo'lsin ahli nodonlardan dod. Ovora-yi jahon bo'lib menga kafanlar bichib o'zidan bexabar qolgan tarki dunyolardan dod. Alloh bilur ro'zi mahshar kimning toshi kam erur, o'z qadrini bilmagan ul dilozorlardan dod. Chiqsa bo'g'zimdan zarra qon jumla jahon g'arq bo'lur, shodlaning ey bag'ri toshlar so'ng pushaymonlardan dod.